UFC yana Abu Dhabi'de. 22 oktyabr günü Serquyosh Abu Dhabi bir-biridan qiziqarli janglarga mezbonlik qiladi. Shu kuni oktagonga o'zbekistonlik Mahmud Murodov, braziliyalik Caio Baralyoga qarshi oktagonga ko'tariladi. Undan tashqari yengil vaznda kim haqiqiy qirol ekanligini o'sha kuni bilib olamiz. Yengil vazn chempioni Charles Oliveira, rossiyalik Islam Makhachevga qarshi jang qiladi. Ushbu janglardan yaxshigina pul ishlab olishni xohlasangiz, kommentariyadagi Mosbet sayti orqali buni amalga oshirishingiz mumkin. Saytdan yangi ro'yxatdan o'tayotganda Vodiy TV promokodini kiritsangiz, siz uchun super bonuslar mavjud. Ya assalomu alaykum Vodiy TV kanalining MMA muxlislari. Bugunning eng qaynoq yangiliklari bilan Vodiy TV kanali yana xonadoningiz mehmoni. Tayyor bo'lsangiz boshladik. Salt Lake City'de UFC'nin navbatdagi raqamli turniri bo'lib o'tdi. Kechaning markaziy jangida yarim o'rta vazn toifasi chempioni Kamaru Usman Leon Edwards'ga qarshi jang qildi. Bahs 5 raundda yakunlandi. So'nggi raundda Edwards chap oyoqlaridagi kuchli zarbasi bilan Usmanni uxlatib qo'ydi va chempionlik kamarini qo'lga kiritdi. Endilikda Leon Edwards ushbu vazn toifasi chempioni hisoblanadi. Yarim o'rta vazn toifasida sobiq UFC chempioni Kamaru Usman Leon Edwards'ga uchragan mag'lubiyatiga izoh berdi. Ba'zida chempionlarda ham shunday bo'lib turadi. Ammo tez orada qaytaman va qasos olaman, deb yozadi Kamaru Usman ijtimoiy tarmoqlarida. UFC'ning yangi chempioni Leon Edwards esa oktagonda ajoyib fikrlar bildirdi. Bu uzoq yo'l bo'ldi. Barcha menga shubha bilan qaradi. Hech kim menga ishonmagandi, biroq oyoq zarbasi va u uxladi. Hayotim davomida o'zimga ishonmagandim. Endichi, endi nima? Men nimalar qilganimni ko'ringlar. Men yosh avlodlar uchun shunday g'alabalarni taqdim etmoqdaman. Ko'ringlar, men nimalar qildim. Eng zo'ri degan tushuncha yo'q. Men uni yo'q qildim. Men ota-onamni yaxshi ko'raman. G'alabam aynan ular uchun. Bugun yaratgan meni tomonimda bo'ldi. Men 2 yil davomida pandemiya sababli janglarda ishtirok eta olmadim. Bugun men chempionman. Menga yaxshilab qaranglar. Men Yamaykaning og'ir sharoitlarida yashab katta bo'ldim. Hayotim qiyinchiliklarda o'tdi. Endi esa qo'limda chempionlik kamari turibdi. Barchaga rahmat, dedi Leon Edwards.